Shoshib o'tkazayotganingiz singari Sirot ko'prigidan shoshib o'tib keting, do'stim. Keling, niyat qilaman. Yoqsa, bismillah deb kanalga obuna bo'lasiz. Kelishdikmi? Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, do'stim. Ushbu videoni ko'rayotgan ko'zlaringiz jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Ey, niyat qilaman, Alloh xayringizni bergur. Ana shu videoni ko'rayotganingiz singari bugunni o'zida tushingizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ring, do'stim. Qarang, arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila xohlayapsizmi? Ko'rib turgan kitobinglar kirill alifbosida yozilgan Qur'onimiz bo'lib, harflari dona dona holatda yozilgan. Qolaversa, sarg'ish ranglar bilan yozilgan hisobiga ko'z nurlarini toldirmaydi. Kitobimiz Rossiya bo'ylab, qolaversa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga, O'zbekistonda bo'lsangiz, 99 kodi bilan 789 96 06 raqamlariga WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vassalom.